Netflix mahsuloti. Boshliqning o'g'li kelyapti. U juda ko'rkam. Xush kelibsiz, direktor Gu. Kulma. Jilmayamiz. Buni vazifam deb hisoblang. Agar kulsang ishdan haydayman. Tabassumni yomon ko'radigan yigit va yaxshi ko'radigan qiz. Senga tabassum qilma deb aytdim-ku. Men ishlayapman. Nega buncha o'jarlik qilyapsan? Men juda ustaman, uzr. Xuddi qirollardek yashasangiz kerak. 3-chi avlod merosxo'ri. Go'von va mehribon cho'saran. Mehribon xodim emas. Iltimos bu yoqqa keling. Men istamayman. Lekin nimaga? Kimdir seni sarangni yoqtiradi deb o'ylayapti. Unaqa emas. Bir daqiqa vaqtingiz bormi? Chiroylimi? Seni doim himoya qilaman. TV Meme kanali uchun maxsus tayyorlandi.